Assalomu alaykum, aziz do'stlar, Baxtiyor kanali obunachilar. Mana bugun 2025-yil 8 iyun sanasi bilan Qarshi Karvon mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video ham ko'ramiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf подписка bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosishni unutmang. Unda biz videolarimizni boshladik. Nech pul ekan qo'zilar? Nech pul qo'zilar? 2,5 kam. Bar qo'chqorcha bilan. Aka, bozor qancha so'radi? 2 million 50, 2 million 100 mingga so'rabdi. Qo'zichalar. Har xil svetdan bor ekan. Ayting, nomerni ayting. 99 ekan. 99 065 065 97 28. Chiqmagan oltala bo'ladi. Nech pul ekan bu qo'zilar? Qo'zilar qancha bo'ldi qo'zilar? 23 qilib bering. Optim 2,5 milliondan, ha? 22 qilib bering bo'lan bayochi. Tiq deyman, tiq. Чисто qurbonlik. Aka, bozor qancha so'ra bozor? Bozor aka 6 so'rayapti. 22 ni bir joy so'rayapti. 22,5 ni So'rayapti. Erkak ko'tarasiga bari qo'chqorcha. Qandim, qarab qo'y. Ayting, nomerni ayting. 99 nomer qo'ying. 99lik 106 106 96 96 07. 07. Xohlagancha qo'shib ol, izida. Nechta bo'lsa topib beramiz. Nechta bo'lsa. Aloqa chiqaversin. Bo'ldi. Izi ko'p. Nech pul ekan bu qo'zichalar? 22 dan bari qo'chqorchami bular? 2 million 200 mingdan. Bozor qancha so'radi? 1 million 600 dan berishmoqda. Bormi yana bulardan? Ayting, nomerni ayting. Nomerni. 97lik 82 90 98 91. Bor. Bular qancha ekan qo'zichalar? Bularni 3 milliondan deyapmiz. 3 milliondan kami bor. Bozor qancha so'radi? 27 dan qilyapmiz. 27 dan 2 million 700 dan. Bozor chek tushmay. Hozir. Bar qo'chqorcha bular. Bu tomon urg'ochi. Urg'ochilar qanchadandi? Urg'ochilarni 28 dan deyapmiz. 28 dan. Qimmat ekan. Ko'zing bormi? Ayting, nomerni ayting. 93lik 933 933 78 09. 78 09. Assalomu alaykum. Ha. Bu qancha ekan qo'zichalar? 16 dan. 1 million 600 dan bari erkakmi yo urg'ochilari ham bormi? Aralash. Aralash. Aka, bozor qancha so'radi? 13 dan so'radi. 1 million 300 mingdan. Bu yil qo'zi tushmayapti deyman-da narx, ha? Nomerni ayting aka. 91lik 91lik 216 216 96 96. 96 96 degan. Sut qo'zilar. Ekan. Nech pul ekan bu qo'zichalar? 2 deyapmiz aka. 2 milliondan. Bar qo'chqorcha bular. Qo'chqor urg'ochi aralash. Aralash. Bozor qancha so'radi bular? Aka, qancha so'radi bozor? Bozor 1,5 ming so'radi. 1,5 ming. 1,5 million so'rabdi. Mana bu chiroyli bo'layotgan qo'zicha ekanda. Ayting, nomerni ayting. 88 88 294 55 55 44. Nechi pul ekan bu qo'zichalar? Az bozor 2,5 dan dedi, kam bor. To'g'ri. Zo'rmisiz? Bar qo'chqorchalar. Bor qo'chqor. Bozor qancha so'radi? Bozor har xil so'rayapti. Qancha so'rayapti? 2 dan so'rayapti. 1,9 million, 2 million ko'tarasiz-a? Ayting, nomerni ayting. 88 88 084 084 77 06. 77 06. Tushirib o'tib ketaveramiz. Aka, qo'zilar qanchadan ekan qo'zichalar? 1,7 million qo'zilar mana. Bular bari qo'chqorchami, urg'ochilar ham bormi ichiga? 5 urg'ochi. 5 urg'ochisi bor. Bu tomondan o'tkazib. Aka, bozor qancha so'radi bozor? Bozor 14 ta so'rayapti bir joyga. 1,4 million dan. Mana kashtancha ekan. Kashtancha. Kashtancha ekanda. Kashtan. Kashtancha. Bu yoqdan uncha tushmabdi quyoshda. Ayting, nomerni ayting. 88 88 637 00 99. 637 00 39. Ha, 00 99 ekan. Maydasi ham bor ichida, kattasi ham bor. Nechi pul ekan bu qo'zilar? Kimdan ekanda? Zo'rmisiz? Tinchmisiz? Qanchadan bo'ldi qo'zilar? Opti 1,8 million. Bar qo'chqorchami bular? Bari qo'chqor. Bozor qancha so'ra bular? Qancha chiqdi ko'tarasa, qancha so'ra? Ko'tar 15,5 dan so'rayapti. 15,5 dan. Bo'lmabdiki. 5,5 million. Ayting, nomerni ayting. Nomerni ayting. Telefon 99 99 055 055 02 67. 02 67. Qanchadan so'rasiz tog'a bilan? 20 tadan. 13 ta so'rayapti. 13 dan. 1 million so'rabdi. Bu yoqqa bir qizim tekshirib Sog'. Bular nechi pul ekan qo'zilar? Assalomu alaykum. 2,7 million dan kami bor deyamiz aka. 2,7 million dan ha kami bor. Bar qo'chqorcha. Bari qo'chqorcha. Bozor qancha so'ra? 2,350 million dan qilyapti. 2,400 million dan qilyapti. 2,400 dan. Bari qo'chqorcha aka. Ayting, nomerni ayting. Nomer aka 91lik 91lik 223 223 36 73. 36 73. Dehqonobod qo'zilari bilan. Dehqonobod tog'diki. To'g'ri ekan. Ko'ringlar. 10 dona qo'zimiz bor. Bo'ldi. Qancha debsizlar o'zizlar? Burchaga 32 dan. 3,2 million. Bozor qancha so'ra? Bozor ham har xil so'rayapti. Necha berdi? 3,2 million dan aka. 3,2 million dan. Nomer 94lik 94lik 471 471 09 19. 09 19. Nechi pul ekanmi qo'zi qo'chqorchalar? Mana ko'ring qo'chqorchalar. Nechi pul deyapsizlar? Qanchadan? 3,2 million dan. 26,5 dan qilyapti. 2,650 million dan so'rabdi bozor. Qo'chqor quloq kesilmas ko'ring. Nechi beradi ko'ring. Nechi ko'ring. Mana bittasi bor. Aytaymi? 28 dan kam bor. Hali 23 dan bir joyga bermayman. Ayting, nomerni ayting. 93lik. 93lik. 92 52 05. 92 52 05. 92 52 05. Mana qo'zilar, sarilar. Mana qo'zilar, jinnilar. Assalomu alaykum. Aka, zo'rmisiz? Qancha bo'ladi qo'zilar? 37 dan deyapmiz. 3 bilan 700 mingdan. Bozor qancha so'radi? Bozor 32,5. 32,5, 3 million 250 so'rabdi. Har qo'chqorib ketibdi qo'zilar. Oktyabr qo'zilarida bular. Bu aka faqat saralari bular. Qo'zilar. 50 dema. To'xtadi ha. Ko'rsating hammasi. Tekis. Aka, ayting nomeri. 99lik. 99lik 696 696 92 00. 92 00. Aloqada bo'ladi, topib. Bo'ldi. Dastlabki. Tog'a, nechi pul ekan bu qo'zilar? Sizlarmi bular? Qanchadan yapsiz qo'zilar? 3,5 milliondan. Xo'p, bozor qancha so'rab bozor? 2 million 900 dan so'rabdi. Qo'chqorlarning shikolatchalari. Mayli, mayli. Sotishga olib kelganman. Nechi pul ekan bu qo'zilar? Aka, nechi pul qo'zilar? Kimdandir? Savdo qiladi. Savdo bo'ladi, savdosi bo'ladi. Bo'ldi. Qanchadan ekan qo'zilar? Tog'aniki? Ketsa ham keling, shu mana ham yomon gap. Nechi pul ekan? Salom alaykum. Top toza pul. Qo'zilar nechi puldan ekan? Darvoza ham Uchdan deyishyapti, mana bu yerga qarang. Bu ikkalasi bilan ikkita mayda, bu ikkalasini 9 million. Qanchaga? 9 millionga. To'rttasi, ha? 2 million 250 mingdan. Qo'chqorchami bular? Qo'chqorcha, hammasi qo'chqor. Aytish 3 million, to'rtta. Bo'lma, baraka bo'lmadimi? Yo'q. 9 million kam bo'ldi. Kam deb berishadi. Bular qancha ekan qo'zi qo'chqorchalar? Nechi puldan ekandi bular? Kim ekandi egasi? Sizdanmi bular? Nechi puldan ekandi? 4,5 milliondan. Va, qo'zilar ham qimmat bo'libdi bu yer. Bozor qancha so'ra aka bular? 4 yaqinlashib qoldi. 4 ga qo'ying. 3,5 million. Nechi pul ekan qo'zilar? Kimdan ekan? Aka, sizdanmi bular? Nechi puldan ekanda? Ha, sizdanmi? Ha, ko'ring. Bilan bilan. Shu qo'zimada. Nechi puldan narx bilan? Buni 28 dan deyapmiz. Ko'tarasiga, ha? Yo'q. Ko'tarasiz. Ha, ya ko'tarsin. Qo'zi erkak qo'zi. Irg'achilarni savdo qilyapmiz. Ha, bu irg'ochilarimi? 28 dan aytilish, ha? Irg'ochimi bular? Ha, irg'ochi. Mana shunchasi irg'ochi ekan, bular 28 dan aytilish ekan. 800 ming. 2 million 800 ming, ha. Qora qo'zi 28 dan kami bor. Kami bor, ha? 25 dan so'raladi. 2 million 500 ming so'rabdi. Bular qo'chqor. Bu qo'chqorlar qancha ekan bu qo'chqorchalar? Akadan, ha? Aka, nechi pul ekan bu qo'chqorchalar? Zo'rmisiz? 28 dan deyapmiz aka, so'ng. Qo'chqorlar 28 dan. 28 dan kam. 2 million 800 kami bor. Bozor qancha so'radi? Bozor aka hali so'ragan yo'q aka, yarim. 20 tasini so'ra 2 million. 2 million. Azamat aka, qashamiz bo'ldi. Bu taraf ham bizdan ha bular. Qargachadi bu qo'chqorchalar. Oxirigacha? Ikkalasi ham bor, ko'tarib ko'rib olavering. Bunday ko'tarib ko'r. Ne bo'ldi, ko'rdim. Mana shu semiz. To'qson to'rtlik, 338 08 78 bo'ldi. Qani, narx tarafga qarab ham yuringlar, deb.